Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar YouTube loyihasi YouTube obunachilari 100k bo'lganligi haqidagi knopka keldi. Ko'pchilikda mehnat singan bu loyihaga, ayniqsa obunachilar, boshqa qo'llab-quvvatlovchilar. Bizning maqsadimiz bor. Biz ko'tarayotgan mavzular og'riqlarda kimdir eshitsa, o'sha mavzuni yechaman deb kimdir harakat qilsa va o'sha mavzuni kimdir yetsa, qalbimiz tasalli topadi. Eng katta yutuqimiz shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin yana bir bor. Rahmat. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar.